Assalomu alaykum. BNB futbol klubining ijtimoiy tarmoqlarini kuzatib boradigan muxlislarimiz, xabaringiz bor. BNB futzal klubi yozgi transferlar oynasida 3 ta braziliyalik futzalchini o'z safiga qo'shib oldi. Hozir biz to'g'ridan-to'g'ri Braziliya davlatiga aloqaga chiqamiz. Paulino bizni kutib turibdi va u bu yilgi mavsum haqida, o'zining transferi haqida gapirib bermoqchi, ya'ni o'zining fikrini bildirmoqchi. Hola, Paulino. Você está encantado? Pode falar. Aqui quem tá falando é o Paulinho, novo contratado do BNB Futsal de Uzbequistão. Muito feliz, muito motivado para essa temporada. E que seja uma temporada muito boa para nós, com muitas conquistas e muitos títulos. Um abraço a todos. Obrigada, até logo, Paulinho. Ko'rganingizdek, ushbu futzalchimiz iliq fikrlarini bildirib o'tdi. Tez orada ushbu futzalchimiz bizning vatanimizga kelib, BNB futzal klubi safiga qo'shiladi va mavsum oldi mashg'ulotlarini boshlaydi. Bizni ko'rib kuzatishda davom eting, o'zingizni ehtiyot qiling. Ko'rishguncha.